Assalomu alaykum, Iqbol Salimboyev kanal a'zolari, do'stlar. Sizlar bilan yana men, Iqbol Salimboyev. Bugun do'stlar, hozirgi kunda eng ommalashib borayotgan PUBG o'yinini bilamiz ko'pchiligimiz. O'sha o'yinni zo'r o'ynab, o'zlarini nimacha bo'ladi? Yaxshi o'yinlar bilan xalqqa tanilgan, ya'ni hozirgi kunda salkam 40 mingga yaqin obunachisi bor Azizjon bilan intervyuimiz bo'lib o'tadi do'stlar. Ushbu intervyuni biz sayshanba kuniga belgilayapmiz. Ushbu video tagida Azizjonga qanday savollaringiz bo'lsa, albatta savollaringizni qoldiring va o'sha stream bo'yicha, lobby bo'yicha, o'sha PUBG o'yiniga tegishli barcha sohalar bo'yicha yoki uni hayot ijodi bo'lsa ham beraveringlar. Albatta ushbu joyda rasmlarini qoldiramiz Azizjonni tanimaganlar uchun. O'sha Azizjonga o'zingizni salomlaringizni yo'llab yoki o'sha Azizjonga kerakli hamma savollarni berishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Videoni albatta hafta yakunida qarab chiqarishga harakat qilamiz. Intervyu seshanba kuni bo'lib o'tadi. Shuning uchun sizlarda do'stlar 2 kun vaqt bor. Azizjonga qanday savollaringiz bo'lsa, berib tashlanglar. Azizjonlarda bir gap bor, dirs degan shu dirsillatib tashab savollarni dirs qilib berib tashlanglar do'stlar. Bir qiynalib javob bersin. Albatta bizni kuzatishda davom etinglar. Videolarimiz sizga yoqayotgan bo'lsa, do'stlaringizga ham ulashishni unutmang. Albatta kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni ham unutmang do'stlar. Hammaga rahmat. Sog' salomat bo'linglar.